Assalomu alaykum, hurmatli magistrlar. Demak, bugun turistik hudud raqobatbardoshligi fandan navbatdagi darsimiz. Mavzu, demak, turizm taklif tizimining 3 maconli paradigmasi deb ataladi. Umumolganda mamlakat doirasida turizm taklif tizimi nima degan savolga quyidagicha javob berish mumkin. Bu sayyohni vujudga keltiradigan axborot hamda sayohat amalga oshadigan makonlardan iborat ochiq tizim bo'lib, har uchala makonda xalqaro kirish va ichki tashrif buyuruvchilarning sayohat ehtiyojlarini qondirish jarayonida qatnashadigan barcha davlat va nodavlat tashkilotlar majmuidir. Umuman olganda sxematik yuqoridagi ta'rifni sxematik quyidagicha ifodalash mumkin, ya'ni 3 ta makon mavjud, ya'ni sayyohlar, ya'ni turistlarning yashash joyi, keyingi makon bu sayohat amalga oshadigan joy, destinatsiya deb atash mumkin va ana shu 2 ta makonni birlashtiruvchi makon axborot makon. Axborot makonining ichiga hududning brand va imiji, bundan tashqari uyushgan va uyushmagan sayyohlarga moslashgan info tuzilmalar, axborot texnologiyalar va axborot bazalari kiritiladi. Sayyohni vujudga keltiruvchi makonda bu sayohatgacha iste'mol qilinadigan mahsulotlar va xizmatlar kiradi. Sayohat amalga oshadigan makonda bu sayohat davomida iste'mol qilinadigan mahsulot va xizmatlarni o'zida qamrab oladi. Demak, birinchi makon sayohatgacha iste'mol qilinadigan quyidagi tovar va xizmatlarni qamrab oladi. Bu turizm vositachilari, inisiativ turoperatorlar, turagentlar, turistik hududlarning sayyohni vujudga keltiradigan bozorlardagi vakolatxonalari, sayohatgacha iste'mol qilinadigan xizmat va mahsulot ishlab chiqaruvchilari, transport kompaniyalari, vizani rasmiylashtirish muassasalari, turizmga oid material nashriyotchilari, fotoapparat, chimadon va boshqa sayohat davrida foydalaniladigan mahsulot yoki xizmatlar. Axborot makoniga quyidagilar kiradi. Bular, demak, sayyohni vujudga keltiradigan va sayohat amalga oshadigan makonlarni uyg'unlashtiruvchi mamlakat jozibadorligini o'zida aks ettirgan axborot manbalari va marketing vositalarini qamrab oladi. Demak, uyushgan va mustaqil turizm talablarini qondirishga mo'ljallangan axborot texnologiyalari asosida shakllangan vositalar. Bular inisiativ va retseptiv turoperator, turistik agentliklarning turistik paketlarni tijoratlashtirish kanallari, bronlash tizimlari, transport, mehmonxona, ovqatlanish, gid va boshqa xizmatlarni sotish yoki band qilish imkonini beruvchi axborot texnologiyalari, geoaxborot tizimlari. Mamlakat jozibadorligini targ'ib qilish, ijobiy imijini shakllantiruvchi strategik marketingga oid barcha chora-tadbirlar majmui, branding, imijni shakllantirish, reklama, ommaviy axborot vositalari orqali yetkaziladigan barcha ma'lumotlar yig'indisi. Davlatning joriy qonunchiligidan xabardor qiladigan manbalar majmui, ya'ni me'yoriy hujjatlarning xorij tilidagi shakllarga ega bo'lish imkonini beradigan axborot vositalari, masalan, Lexus. Sayohat amalga oshadigan oxirgi makonda sayohat ehtiyojlarini qondirish jarayonida qatnashadigan barcha tashkilotlar yetkazib beradigan mahsulot va xizmatlar majmuini o'zida aks ettirib, quyidagicha guruhlash mumkin uni. Demak, turizm sohasini rivojlantirish, tartibga solish va hamkorlik qilishga oid davlat va nodavlat tashkilotlari, turizm vositachilari, asosan retseptiv turoperatorlar kiritiladi va sayohat davomida iste'mol qilinadigan xizmat va mahsulot ishlab chiqaruvchilari. Bular transport kompaniyalari, joylashtirish muassasalari, umum ovqatlanish tashkilotlari, muzey hamda ekskursiya xizmatlarini yetkazuvchilar, sayohat davomida foydalaniladigan boshqa mahsulot yoki xizmatlar. Quyidagi jadval orqali, demak, jahon aholisi internetdan foydalanuvchilar sonini o'sish dinamikasini ko'rish mumkin. Demak, va aholi sonidagi salmog'ini ko'rish mumkin. Bu yerda masalan, Yaponiyada
Yaponiyada masalan aholisi 127 million aholisi internetdan foydalanuvchilar bo'lsa, shundan 2018 yilga kelib 118 millionga yetgan. Ya'ni bu degani 93% aholi internetdan foydalanadi. Xuddi shunday Qozog'istonni olish mumkin, masalan, umumiy aholisi 18 million bo'lsa, shundan 70 million ya'ni internetdan foydalanuvchilar soni 2000-yilda 70 million bo'lgan bo'lsa, 18-yilga kelib 76.4 millionni tashkil etgan. Uyga vazifa demak asosiy tayanch tushunchalarini o'rganish, bu tizim, turistik hudud tizimi, vujudga keltiruvchi bozor, axborot makoni, sayohat amalga oshadigan hudud, raqamli tafovut. E'tiborlaringiz uchun rahmat.